Assalomu alaykum, Hazorasp Avtopress obunachilari. 31 mart 2025 yil navbatdagi pressimiz topshiratirmiz. Bu Xorazm viloyati, Hazorasp tumani, Beshta qishlog'iga ketyapti. Razmerlar bilan tanishtirib o'tamiz. Razmeri 1.30 ga 2.30 bo'ldi. Bortlari konteynerli, tomi bo'ldi 2.2lik qalin konteynerlikdan bo'lgan, 46 santimetr. Taglari taylarni qalqasini, taylar qalqaslari ham baquvvat bo'ldi. Taglari yon qismi bo'ldi konteynerning. Буровой trubalar, 15 lasetlar, balonlarni qilib berganmiz. Bir tonna 600lik qalin baquvvat nimadan bo'lgan. Zamok qo'yib berganmiz. Zanjirlarni, elektromontajlarni qilib berdik. Фаркоп установка larni qilib berganmiz. Tentlarni ko'zlatib, tentlari qalin furalarning tenti, 20-30 yillab oftob olmaydigan, xizmat qiladigan tentdan. Buni 10 million so'mga berganmiz. Фаркоп, elektromontaj, установка qilib berdik hammasini. Murojaat nomerlarimiz 99dan 334 44 84, yana bitta nomerimiz 95 540 44 84. Shu nomerlarga murojaat qilsangiz, Xudo xohlasa, har xil turda pritsep ishlab beramiz. Otlar uchun, mol tosh uchun, har xil biznes uchun pritseplarimiz yasalyapti. Shu ekrandagi nomerlarga telefon qilsangiz, Xudo xohlasa, chiroyli qilib, bonuslarni qilib beramiz. E'tiboringiz katta rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.